Go'zal? O, Nima qilyapsan bu yerda? Sizni kutyapman. Nega? Обед olib keldim. Rostdan? O'tiring, birga yeymiz. Ha? Nima olib kelding? Shashlik, issiqni non bilan yeysiz. Nechu? Mehring jo'shib ketibdi. Bugun stipendiya oldim. Ko'rdingiz? Sizni mehmon qilyapman. Siz ham mani qishloqqa olib borib, vaqtingizni ketkazib menga shuncha yaxshilik qildingiz. Обед ham qilmagandirsiz, a? Yo'q. Ko'rdingiz, sezdim-de. Романтичный обед. Rahmat. Osh bo'lsin. Ichkariga kiraman desam, kirgizishmadi. Kirgizishmaydi. Boshingga tushib ketsa nima qilamiz? Kim javob beradi? Yo'q, hech tushmasa kerak. O'zi boshingga g'isht tushsa ham foydasi yo'q. G'isht sinib ketadi. Hichamde. Yeying jim o'tirib. Bo'pti, bugun nechida bo'shaysiz ishdan? Kechroq chiqaman. Vaqtliroq bo'shang. Nega? Kinoga tushardik. Ikkalamizmi? Sen dodang bilan yurishga.